videoda TikTokdagi yana bir qiziqarli bo'lgan bug va lifehack videolarini tekshirib chiqamiz. Har doimgi obunachimiz tomonidan kelgan bitta challenge bor, uni ham bajarishga harakat qilib ko'ramiz. Albatta challenge videosini video davomida ko'ra olasizlar. Qani unda biz boshladik. 5 ta RP mini konkursimiz ketyapti. Qatnash har doimgidek juda oddiy. Kommentariyaga tushasizlar va men Telegram silkamni qoldirgan bo'laman. Silkam ustiga bosib Telegram kanalimizga o'tib olasizlar. Telegram kanalimizda qatab qo'yilgan post bor, ya'ni zakreplenet turibdi. Siz yozib 3 dona o'zimning kanallarga obuna bo'lasizlar va qatnash tugmasini bosasizlar. Hammaga omad. Video boshlashdan oldin albatta o'tgan yil videomizdagi 360 yuz g'olibini aniqlab olamiz va bu videoga ham 360 yuz qo'yilgan. Shartlari har doimgidek juda oddiy. Birinchi bo'lib kanalga obuna bo'lishingiz kerak va videoga like bosishingiz kerak va kommentariyaga tushib video yozib qoldirsangiz bo'ladi. Keyingi videoda chiqib qolishingiz mumkin. O'tgan yil videomizda likelar salkam bo'lib qopti, albatta bosib qo'yinglar. O'tgan yil videomizdagi g'olib Asad Boy 500 qirol debdilar. Keyingi sizda ham chiqib qolishingiz mumkin. Hammaga omad. 310 mingtadan ham o'tdik va keyingi maqsadimiz 350 mingta bo'lish. Albatta 350 mingta bo'lishimga sizlar yordamingiz kerak bo'ladi. Keling unda pastga shu bitta dona obuna bo'lish yoki subscribe yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'yinglar. Siz esa bundan-da ko'proq va qiziqarliroq kontent chiqarishga harakat qilamiz. Biz esa videoni ko'rishda davom etamiz. Birinchi videoni ko'ra olamiz. Xo'p, shunaqa narsa qo'shilibdi va bu bilan hozir nima qilish ko'ramiz? Katana bilan, xo'p. Menimcha emotsiya bo'lsa kerak. Yaxshi, chiroyli emotsiya va o'sha narsa qo'shilibdi. O'sha narsa orqali shunaqa qilar ekanmiz. Hozir tekshirib ko'ramiz. Xo'p, mana katanani topib oldim. Hozircha bu narsa menda chiqmayapti. Bilmadim nega. Hozir nastroykadan qidirib ko'raman. Mana bu narsa ekan. Uni eng balandiga chiqaramiz. Qaytaramiz. Chutta chiqmayapti. Bilmadim nega. O'rtaga qo'yib qo'ydim. Haligacha chiqqani yo'q. Qani olib ko'ramiz endi katanani. Shuni olib ko'ramiz, granata olib ko'ramiz. Katana qaytar, baribir chiqmayapti. Nega chiqmayapti? Balki buni bosarmiz. Yo'q, bunda ham baribir yo'q. Qanaqa chiqarishni bilsanglar, albatta yozib qoldiringlar. Men topaman qanaqa chiqarishni. Ko'rganingizdek, menda chiqmayapti katana deb yuribmiz. Bu qanaqa chiqarishni bilsanglar, albatta yozib qoldiringlar. Keyingi videoda chiqaramiz. Lekin hozirda bu lifehackni ishlata olmadik. Xo'p, birinchi lifehackimiz o'xshamadi. Endi ikkinchi lifehackni ko'ra olamiz. Xo'p. Yaxshi, yomon emas. Oldin ham bo'lganda, silida bo'lsa tirnoq qo'shilgan edi, o'sha tirnoqda kirsa bo'lardi va katanada ham kirsa bo'lar ekan. Yaxshi lifehack, lekin bam berish mumkin, o'shanga ehtiyot bo'lishimiz kerak. Va hozir biz ham tekshirib ko'ramiz. Har bir o'xshaydimi, o'xshamaydimi? Videoda o'xshagan edi, bizda ham o'xshasa kerak. Albatta buni hozir tekshirib bilib olamiz. Qani unda ketdi. Keyingi lifehackni tekshirish uchun o'sha shelterdagi pastki anaqaga tunnelga tushdim, tunnel. Xo'p, bunda lifehack tekshiramiz. Mana shu joyi nimancha? Xo'p, birinchi urinish. Bir gap bor. Madara xato qilib qo'ydim. Hozir uni qaytadan tushiraman va davom etamiz. Xo'p, yana qaytib oldim, lekin u joyga emas. Xuddi o'sha menga xuddi o'shanga o'xshaydigan joyga qaytib oldim. Mana bu yerdan qilib ko'ramiz. Bu yerdan chalay o'xshagan, lekin hozir 7 sekunddan keyin yana qilib ko'ramiz. Xo'p. Yo, babram o'xshamadi, aynan o'sha joyda o'xshirgan menimcha. Bu joydan qilib ko'rish kerak, lekin aynan bu joydan qilib ko'rish kerak, o'xshab qolishi mumkin. Kirib ketyapti, lekin bir litsoda ko'rinmayapti. Ko'z bilan ham ko'rinmayapti. Xo'p. Yo, menimcha sal xatoroq bordim, chetga borganda qilib qo'ydim, hozir yana boshqa tadan qilamiz. 4 sekund, 3 sekund, 2 sekund va 1 sekund qana. Yo'q. Xuddi o'sha joyga borishimiz kerak ekan, baribir, chunki bu yerda o'xshamadi ko'rganingizdek videoda qaysi joyiga bilmayman. Lekin oldingi anaqalarda aynan mana bu joyda qolgan edi va hozir ham o'xshadi bu joyda. Hozir yana qilib ko'ramiz. Sekundda to'libdi. Yana o'xshamadi. Ha, endi o'xshaydi, endi o'xshaydi. Sal chekirib qolish kerak ekan. Ha, mana. Hozir qanaqa qilib, ya'ni 10 sekund kutish kerak edi chiqib qolish uchun. Videoni menimcha boshqa joyda qilingandi. Mana tepasiga chiqib ko'raylikchi. Tepaga qaratib ko'raylik bo'lmasa. Yo, hozir ichkari boshqatdan kiramiz. Agarda chiqa olmasam, tepasiga videoni ko'rib boshqatdan o'sha aniq joyda topib o'shni qilamiz. Xo'p, qani yana bir marta qilib ko'ramiz. Kirdi, lekin aniq joyi yo'q deb o'tdi. Yana qaysi tushaman o'sha joyga?
Xo'p, qana unda yana shunga o'xshash bitta joy topib oldim, o'shanda qilib ko'ramiz. Qana? Bilmadim, men xato o'qotganimga o'xshamayaptimi yoki o'zi o'xshamayaptimi? Bilib bo'lmayapti. Aniq-aniqana. Mana turgan holatimda qilib ko'raman. Bo'lmayapti-da turgan holatimda qilsam. Sal devordan boshini chiqaryapti. Orqalaysam o'xshaydi, lekin Lifehack o'xshamaydi. O'xshamayapti, xo'p. Videoda mana shu joyma deyoki. Shunaqa joy edi. Xo'p. Ashtetiga tushamiz. Babaram o'xshamayapti, bilmayman to'g'risi. Lekin boyiga men topgan joyimni o'xshagandi, lekin buni joyida o'xshamayapti. Ko'rib turgan yerda. Hozir bu yerda qilib ko'ramiz. Bu yerda ham o'xshamayapti. Bilmayman, hamma joyda qilib ko'rdik, lekin o'xshamadi va o'zimizda joyida. Bu joyda qissak tepaga chiqib bo'lmayapti-da. Tepaga qaratib qolamiz yoki. Ha, bu o'xshadi. Turgan holatda qolishimiz kerak, turgan holatda. Bag'ram bo'lmayapti, bilmayman. Nimagadir o'xshamayapti. Segun to'lsa albatta yana qaytaramiz hozir. Tushunmadim to'g'risi. Qattiq yerni ham aniqli boya manimcha topgandim, lekin o'xshamadi u joyda. Videoda aynan mana shu joy ko'rsatilgan. Adashmayotgan bo'lsa mana shu xuddi mana shu joy ko'rsatilgan. Xo'p, mana. Shunda bosib kirib ketdi u. Mana negadir kirmayapti. Hatto ichki bitta o'ra olamiz. Xo'p, yana qilib ko'ramiz. Negadir o'xshamayapti, mana nima? Xuddi shunaqa o'tirganda, xuddi shunaqa qilib. Xuddi shu anaqada qildi. Billa bo'lmayapti. To'g'risi, kirib bo'lmayapti. Nimadir qilib kirdi u, lekin tushunarsiz holat. Yo'q, bag'ram bo'lmayapti. Manimcha, mana sal sekinroq ishlagan, katanani aniq narsasi. Bitta bosgandagi sal oldinroq yurib olish kerak manimcha. Yo'q, o'xshamadi bunda ham. Ana qilib ko'ramiz. Foydasi yo'q, o'xshamadi. Xo'p, xulosa qiladigan bo'lsak, menda o'xshamadi, lekin bu fake emas, videoda o'xshaganda. Baribir ham bu lifehackni optimizlashadi. 1-2 kundan keyin optimizlashsa kerak. Tavsiya bermayman, chunki kirgunigacha ham bir ancha vaqt ketib qoladi, bekorga vaqtingiz ketgani qoladi. Unda ko'rasa, oddiy to'g'ri o'ynab berganingiz yaxshi. Biz unda keyingi lifehack videoga o'tamiz. Xo'p, keyingi videomiz TDM deb bo'lar ekan. Xo'sh, nima qilar ekan? Skavorodga o'yin qo'liga. Xo'p. Xo'p. Ye. Yaxshi. Lekin bu o'xshirmikan, ha? Oldin o'qib ko'rgan edim, o'xshamaganda. Balki hozir o'xshab qolar, qilib ko'ramiz albatta. Pastga uchargan, o'lmadi. Bemalol orqadagi domlaga kirib yuribdi. U ham o'tarkan. O'shunda biz ham hozir tekshirib ko'ramiz, rostdan ham o'xshaydimi, o'xshamaydimi, albatta hozir bilib olamiz. Mana o'sha TDMdagi lifehack haqida tekshirish uchun TDMga kirib oldik va hozir tekshirib ko'ramiz. Xo'p. Videoda ko'rsatilgandek aşağıya çıkandı ve turup kolu okşadı bu joyu. Şimdi salımda oturduğumuz ve benimce yakışı durdum. Şimdi skavrot kodu koş gireyim. Hop. Hoş. Yok, babam okşamadı. Sal joyu uzgartıramız önde. Burada şu orta durumda. Ve pasta mangi skavrot kodu da karab duruyordu. Bu joyuna seyletseli babam okşamaydı. Faydası yok onun. Skorotga boshqa joyga ketib qoldi. Davram o'xshagani yo'q. Hosiliga bu yo tarafdan ham kadrdan ko'rsatib beraman. Mana turib oldi. Mana to'ppa to'g'ri qilib, zo'r qilib turibdi. Skorotga oddiy o'xshamadi baribir. Hosil yaqinroq keladi yana, deb bilaman mana. Oldin oqib qo'ygandi, mana yaqinroq keldi yana. Zo'r joy turibdi. Yo'q,
Tamram okşam yaptı. Uşan şu üstüge çıkıyor şeyleri. Üstüge çıkması okşamaydı. Az tek sure tuttu bana. Üstüge çıksam aslında o yürürdüm onu. Lekin bu mu yaptı? Çünkü aptaca eşke manınca uşan şu okşam yaptı. Şükür kaldı. Hop. Ahır görünüş kalamız. Okşası okşadı. Okşaması değil mi? Fake buladı. Doğrulab iyi otamız doğrulab ayağı gibi mocelladım ya baba okşamadı koyanladı bu fake bu benimce aldınca eski life hacker'dan bittiyse o şimdi o şüphetli okşuyordu lakin hazırda okşat çilajı yok water çilajına hoca temi yok okşamaydı bir kargaya vaktiyle gittik yani nokuladı ondan burası maza kılıp açışı dediğim önüne geldi yakışı. Bunda burası burası köşesiyle bir bu şuna kadar burası korukken iyiydi yakışı onda burası bir görge ne kadar kendilerinden kuru babar okşam iyiydi ve bu videomuzdan fake bunda ise biz en kıyım bugün challenge'ı bacaramız challenge bacarsan oldu o bunlar için sonundan kıyken bitti video var o şuanı albette korup çıkamız ki yine ise challenge'ı bacaramız ben o şakalatı video ve çunarsız, cüdeyem çunarsız video. Boş kod topu gelmeye galatır o. Bir karıştan yüzü Mbappe gelmeye okşu. Ya o tarafı yakarası ya bize Xtoy PUBG işleri gibi yani çunamız. PUBG'nin Xtoy versiyası şuna kadar arsalı cüdeyem kub boladı. Bak, avtomatla kod topu kalışı. Ve ama Xtoy PUBG ismini utkısıp kurdum. Lekin kromadım. Ancı bub gittim geyim. Albatta buna kabaklarını bilet gelip olsa komentere yazı koldurayla. Bajaradigan challenge'imiz ise mana shu pachinkida ko'rayotganingizdek o'tib ketyapti. Xuddi shuna qilib o'tish albatta qiyin, lekin shunga o'xshatib harakat qilib ko'ramiz. Gap yo'q. Yok olmaz. Bir ama uğraşım zamanla kegen. Yee gap yoluyken. Ham üçte oturttum hoşuna da. Gap oluşu mükünmez. Hoz bacarıp koramız. Hop. İtilgen de hudda uşa matesikli topu olum. Hazır albette challenge'larını bacarıp koramız. Albette uşa çıkar yakılamız. Musal organ olsam. Organ ile de harcalı öyle de orada. Eğer de organ olsam olsam ot gitme. Eğer de birinci oranışta albette film olabildi bölümden çünkü bitti de cevaplarını uğrayanış olsa olmaz harxıl anakıldı challenge'ı toluk koru oldum ve çündüm benimce hazır albette becerip koramız kanı onu da kettu hop şunla keldi şunla keldi ama torunuzdan yani yok benimce hop şunla otdu ve aşınla otup bu doğuşuna kılışı hareket konman albette hop bunu da okulup bunu da otdu ve bunu da otup hop bundoq qilib birinchi mashinani bundoq qiluvdi hop bu birinchi urinish просто o'xshatib olish uchun qilyapman manimcha bu yoqa bu joydan o'tmagandi va bundan o'tib bundan o'tib ketgandi va hozir albatta tezlikda to'xtamasdan harakat qilib ko'ramiz va mashinadan shunday o'tishimiz kerak bundoq qilib bundoq qilib ya qurilib qoldi mashina o'ng tarafidan o'tishimiz kerak edi hozir boshqa tarafdan albatta qilib ko'ramiz yana uchinchi urinishimiz birinchisi suvaz o'xshatdi lekin sal to'xtab qolgan edi hop qaylish sal qiyin bo'ldi qaylishga o'rgan olsa bo'ldi ekan tekis o'tsam foydasi yo'qda bundoq sal bundoq ikkinchilar qilib o'tsam bu boshqa narsa daraxtga kelamiz va bundoq qaylamiz bundoq voy mash eng muhim joy mashdiydi mana bundoq motosikl oldi taraf ko'tarilgandi to'g'ri chap tarafi va mashinadan shundoq o'tib bundoq qilib bundoq qilib o'tib ketgandi benzin tugadi hozir to'ldirib olib davom etamiz yana benzinlarni to'ldirib qaytib oldik benzin ko'rganingizdek to'lib turibdi va mana bu yoqda ikkita benzinimiz bor mana unda ketdi to'xtash yo'q endi hop nima o'tamiz bundan o'tib ketuvdi yomon emas ancha tajriba olib qolman bundan ham ashyoni saturnga olib qo'yaman voy ozgina qolgandi hop boshqatdan qilamiz yana наоборот qani hop yomon emas yomon emas hop sal o'xshagandek bo'ldi hop
Karuchi o'xshatdi, o'xshatishga, lekin xuddi o'shuna qilib qila olmadi albatta, chunki endi nima deymiz? Har doim farqli odat bo'ladi, o'xshash albatta qiyin. O'rganinglar-da challenge bajarishga harakat qiling va ozgina bo'lsa ham o'xshata oldik va yana shunaqa challenge'lar bo'lsa albatta bemalol belgilab ketishingiz mumkin videolarga. Va biz esa bajarishga harakat qilib ko'ramiz. Bugungi videomizda shulardan iborat edi. Agarda video yoqqa bo'lsa albatta like va obuna bo'lishni unutmang. Oxirigacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Paka paka.